И мы тоже на улице, пожалуйста. Вот, на топчане, на полу, вон кровати вынесли, двери вон у нас попадали. А сосед диордан, на какой тараф көрінеді, мана, котел дейсігін алса, мана қабыл, мана оланып түшер. Joriy yilning 5-may kuni Mirzacho'l tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari 5 ayolni hibsga oldi. Tumanning bir guruh ayollari kreditga olgan namunaviy uylari ta'mirlanishini talab qilib, o'tgan yildan boshlab norozilik bilan chiqishgan. G'alabaliklar uy kreditlarini to'lay olmasliklari haqida so'zlashar ekan, bot-bot bu uylar qurilishi boshida prezident maslahatchisi Tursinxon Xudoyberganov turganini iddao qilishdi. Xudoyberganov Xudodan topkir bizga mana shu uylarni qurib berdi. Bitlagan, sirtlagan deb tana bizni pastga urib shu uylarni qurib berdi. Lekin Xudoyberganovga Xudo topkir. Mana Xudoyberganov qurib bergan uy. Nargixonada mana u qizlar bu yerda o'ynaydi. Bosib qolishi mumkin. Kunduzda hovlida yuraman, kechki payt qo'shnilar, qo'shnilarimizni uyi ham ana shu ahvol bo'lib yotdi. Bular qachonki o'lsagina birontani bosib qolsagina keladi. Hurmatli rahbarlar, iltimos mana shu mas'uliyatdan jinoiy ish qo'zg'atishdan so'raymiz. Ozodlik bilan suhbatlashgan mahalla vakillari davlat tarafidan qurilgan uylarga kompensatsiya berilishi ko'zda tutilsa ham, mahalladagilarga pul berilmagani, 70 million so'mga va'da qilingan uylar 210 milliondan 240 million so'mgacha narxlanib sotilganini ma'lum qildi. Mahallilar prezident buyrug'i bilan qurilgan uylarning bu ahvolga kelishida aynan Tursinxon Xudoyberganovni ayblashmoqda. Barak uylarni o'rniga berilgan namunali uylar mana. 2018'da qurilgan namunali uylar. 3 xonali mana yorilib ketgan. Nargi tomon ko'rinadi teshikdan. Bu Xudoyberganov uyi kuysin, bu Xudoyberganovda hammani uyini kuydirib ketdi. Bizni orqamizdan qancha foydalandi bu kattalar. Pishig'ishdan qurilgan bu uylar deb berilgan, lekin mana gipsokarton uylar. Hamma tomoni gipsokarton mana. Qurilish jarayoniga guvoh bo'lgan mahalliy aholiga ko'ra, namunaviy uylar qurilishiga aynan Tursinxon Xudoyberganov boshchilik qilgan. Biroq ozodlikda Xudoyberganovning bu qurilishdan bevosita manfaatdorligini isbotlovchi hujjatlar mavjud emas. Xudoyberganov 2016-yilda xalq qabulxonalari faoliyatini nazorat qilish va o'zaro muvofiqlashtirish bo'yicha davlat maslahatchisi etib tayinlangandi. Shu yilning martidan boshlab general Xudoyberganov mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri lavozimida. Oldinroq bu mulozim favqulodda vaziyatlar vaziri bo'lgan. 2017-yilning yanvardan buyon prezident maslahatchisi lavozimida ishlab keladi. Bu mana bu tagida fundament ham yo'q, hech qanaqa buni siyaskasi ham yo'q. Agar siyaska bo'lganda edi, bu bundan ajralib ketmasligi kerak edi. Gagarin shaharchasi G'alaba mahallasida sifatsiz qurilgan, kompensatsiya berilmasdan katta miqdorda kredit berilgan uylardan norozi bo'lgan ayollar Jizzax viloyat prokuraturasi İçki İşler Vazirliği xodimlari tomonidan 13. musiqa maktabiga chaqirtirilib qamaldi va jarimaga tortildi. Bu haqda ozodlikka qo'shimcha ma'lumot bergan jamoatchilik faoli va bloger Bahrom Rahmonga ko'ra, Mirzacho'llik ayollar noqonuniy norozilik mitingi uyushtirgani vaji bilan javobgarlikka tortilgan. O'sha mahallaga o'sha paytda favqulodda vaziyatlar vazirligi raisi Tursin Xudoyberganov keldi, sizlarning uylaringizni yangilab beramiz. Namunaviy uylar, obod mahallaning uylari bo'ladi. Uylar 60 milliondan 90 milliongacha bo'ladi dedi. O'zlarining uylarini buzib tashadi. O'zlarining uylarini o'sha ayollar yashaydi. Nogironlar, umuman kam ta'minlanganlar barak uylarini buzib tashlab, o'rniga namunaviy uylar qurdi. Yaxshi, bosh tashqaridan qarasiz uylar yaxshi. Nima bo'ldi? 60 milliondan 90 milliongacha emas, uylarning krediti 230 milliongacha bo'ldi. Eski uyiga ularga kompensatsiya bermadi. Shunchaki u yerlarda juda chekka joylar ekan, qishloq joylar ish yo'q aholida. Sifatsiz qurilgan qishloq qurilish invest qudratchiligida qurilgan uylar devorlari nima bo'lishib, yorilishni boshladi. Uylar yaroqsiz holga keldi. Keyin ayollar mitinglarga chiqishdi, norozilikka chiqishdi. 4 yildan beri u bechoralarga ish ham va'da qilishgan. O'sha uylarni buzishdan oldin sizlarga ish beramiz degan, lekin ish ham berishmagan. 600 ming o'zbek so'mida ish berishgan. Endi 230 million o'zbek so'mini kreditni uzishni o'ylab ko'ring, oyiga 600 ming ishlab. 2021 yili ular mitingga chiqishgan.
O'sha miting ham deb bo'lmaydi, bir 20-30 ta ayol haqqini so'ragan, uylarni ahvolini qara, biz yoki barak uyimizni qilib ber, yoki bu uylarni remont qilib ber, yoki o'sha kreditlarni muzlatib qo'y, kreditlarni to'lamaydigan qil yoki ozaytir degan. Mirzacho'l hokimiyatidan keyin viloyatdan rahbarlar keldi, 13 sonli shu Gagarin shahridagi 13 sonli musiqa maktabida yig'ilish qilamiz degan. 13 sonli musiqa maktabiga yig'ilish qilgan, o'sha ayollarni to'plagan, umumiy 30 kishi atrofida ayollar kelgan. Musiqa maktabida esa boshliqlar rahbarlarini o'rniga sudya kelgan. Ya'ni bu ayollar bir yil oldin o'sha namoyishga chiqqansan deb ularni 7 kishini, men ism shariflarining barchasini sizga yetkazaman, 7 kishini qamab tashlagan aka. 12-15 sutkaga, sen bir yil oldin mitingga chiqqansan deb, ya'ni 19 kishini esa nima qilgan, jarimaga solgan. Mikrofonsiz suhbatda G'alaba mahallasi fuqarolaridan biri odamlar bosimdan cho'chib qolgani, hokimiyat va ichki ishlar arz qilmanglar deya qo'rqitishda davom etayotganini so'zladi. U 10-may kuni qamalgan ayollardan 3 nafari ozodlikka chiqarilgani, yana ikkitasi hibsxonada qolayotganini ma'lum qildi. Ha, vaziyatimiz og'ir. Hozir 3 ta ayolimiz qamoqdan chiqib keladi. 5 sutka o'tirdi. Yana 2 ta ayolimiz, bittasi 10 sutkaga, ikkinchisi 12 sutkaga o'tiribdi. Jami 48 kishimiz. 19 kishimga jarima soldi. Qolganlarni bittama-bitta olib ketib jarima solyapti. Bizni huquqbuzarlikda ayblashyapti. Ko'chaga chiqib ommaviy miting qilgansizlar, deyapti. 1,5 milliondan 7,5 million so'mgacha jarima solishyapti. Bultur betonkaga chiqib to'polon qilgan Zulayho 10 sutkaga yotibdi. Kecha davleniyasi chiqib o'ladigan holatga kelgan ekan, bugun ayollar aytib berdi. Bular qamoqqa tushmagan ayollar, juda siqilyapti. Qamoqda yotgan ayollarni ovqatiga pul yig'ib berwardik. Biz bu pulni to'la olmayapmiz deb aytmoqchi edik. Uyimizni to'lashga yordam beringlar demoqchi edik. 4 yil oldin qurilgan uyimni 4 marta remont qildik. Yana uni 14 yil to'lashim kerak. Qo'l uchida qurilgan uylar bular. Oylik yo'q. Prezident maslahatchisi Tursunxon Xudoyberganov bo'lsa, militsiya orqali to'laysan deb turib olgan deyishyapti qamoqdan chiqqan ayollar. Suhbatdosh mahallada yashayotgan ayollar asosan dalada ketmon chopib kun ko'radiganlardan ekanini aytadi. U 2018 yilda qurilgan va tezda topshirilgan uylardan birida nosoz provodka tufayli yosh kelinchakni to'kir bo'ldirganini ham esladi. 2018 yilning mart oyida obod qishloq dasturi to'g'risidagi prezident Mirziyoyevning farmoni va qarori qabul qilingan edi. Prezident qarori bo'yicha qishloq joylarida xalqqa sifatli, shinam, zamonaviy va arzon uy qurib berishga buyruq beriladi. Bu dastur asosida Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida G'alaba mahallasidagi 17 ta ko'chada yashayotgan 1405 ta xonadon sharoiti maxsus komissiya tomonidan birma-bir o'rganib chiqilgan. Prezident topshiriqlariga asosan mahallada barak va ko'rimsiz uylar o'rnida 400 ta namunaviy loyihalar bo'yicha 4 sotix maydondagi yer uchastkasi, bir qavatli va 3 xonali uylar qurilishi rejalashtirilgan. Mirzacho'l tuman hokimiyati rasmiy ma'lumotiga ko'ra, obod qishloq davlat dasturi doirasida 2018 yilda 2000 dan ortiq aholi yashaydigan G'alaba mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 54 ta vaqtinchalik yashash uchun mo'ljallangan baraklar buzilib, namunaviy loyihalar asosida 189 ta ipoteka uy joylar qurib berilgan. Bu uylarni kim qurdi deb agar aytsangiz, bu uylarni faqatgina 18 yoshlar, 20 yoshlar nimalar qurdi? Soldatlar qurdi. Mana bizdagi yashayapmiz. Hokimiyat kelib aytadi, bu uylarga nima? Qarang, bu yiqilyapti. Hech narsa qilmaydi. Bironda hokimni uyi shunaqa bo'lsa, yoki bir atrofdagi bir o'ziga yarasha prokuraturadagilar uyi shunaqa bo'lsa, unda nima qiladi? Bu yiqilib ketsa, prokuror bo'lsa, shunda o'lgandagina javob beradi. Aldangan ayollar esa kreditni arzonlashtirishni va uylarni remont qilib berishni talab qilishmoqda. 2021 yil avgustida, 2022 yil aprel va may oylarida ular norozilik chiqishlari qilgani ma'lum bo'ldi. Ozodlik vaziyat yuzasidan Mirzacho'l tuman hokimiyatiga murojaat qildi va hokimlikda ular vaziyati borasida xabardor ekanliklarini aniqladi. U bo'yicha 2-3 marta anaqalarim, rasmiy munosabatlarim berdik. O'sha qurilishlarda muammo bo'lgan, u qurilish
2-3 oyun içinde haşar bilan ko'tarilgan da, haşar yo'li bilan. Butun respublika bo'ylab jamoatchilik jalb qilingan. Bu barak uylardagi aholi ko'chirilgan. 2-3 oy, 4 oy qisqa muddatda mana shu uylar barpo qilingan. O'sha paytdagi qurilishni nimalarini aybi bilan ko'p nimalar hozir kechagi yomg'irlarda to'g'ri talafotlar yetkazilgan, lekin hokimiyat qo'ldan kelgancha mana necha yil bo'lgan bo'lsa kreditlarni so'ndirish, qarzdorliklarni to'lab berish, yordam berish, hamma yordamni ko'rsatib kelyapti. 40 milliondan to'lab bergan qancha uyga, nechta uyga qalab qo'yishlarga sabab ular ommaviy boyagi qonunni qaysidir moddasida ommaviy anaqa ko'tarilish mustaqillik arafasida i bu yil yaqinda 30-aprelda ommaviy hammalari yig'ilib nima qilishmoqchi bo'lgan. Endi yig'ilishga men ham to'g'risi kira olmadim, lekin ish taklif qilish bo'yicha hokimiyat tomonidan hamma ishlar taklif qilindi. Ichki ishlar matbuot xizmati, prokuraturani matbuot xizmati bu bo'yicha javob bera oladi. Mirzacho'l hokimligi haqiqatan bu masalada rasmiy raddiya bergan ekan. Unda sharoitlardan norozi bo'layotgan G'alaba mahallasi aholisi e'tirozlari o'rinsiz ekani, ular noshukurlik qilayotgani va yotib yeganga tog' chidamasligi to'g'risida gapirganlarini ko'rish mumkin. Mahalla vakillari, kelib ketgan televideniya va mahalliy boshqaruv vakillari yolg'on ma'lumot tarqatishda ayblashdi. Albatta, bugun mahalladagi mavjud muammo mas'ullar e'tiborida. Tegishli mutaxassislar to'liq jalb etilgan holda tez fursatda uylarni ta'mirlash ishlari olib boriladi. Har qanday masalani hamjihatlikda bartaraf etish xalq va davlat birligining belgisidir. Mana hozir bizlar videoga olib, mamnun, pamnun dedi. Nimaga bunda hozir yolg'ondan yolg'ondan ana rasmga o'ryapti. Videolarda ma'lumotlarni berib yuborasizlar. 2019-yilda G'alaba mahallasi aholisidan Ozodlikning sizdan Telegram nurkunida video murojaat kelib tushgan ekan. Bizarda uyimizda kamchiliklari, yangi uyimiz mana shunday sementlari shuni qo'parilib yotibdi. Videoda odamlar buzila boshlagan namunaviy uylar ustidan shikoyat qilayotganini ko'rish mumkin. Umma hech narsasi talabga javob berilmaydi. Bu uylarga 700 ming, 800 ming pul to'lov qilinglar deb keladi. Buni nimasiga to'lov qilamiz? Hamma narsasi rasvo bo'lib yotibdi. Barna xonasi olinib yotibdi. Mana uyimiz ahvoli. Yana oyma-oy qancha to'lashga 700-800 to'langlar deyapti. Qanday to'langlar? Yorilib ketgan hamma joy suv o'tib, remont qilsak ham bo'lgan qancha pul ketadi. Mana vannasini qara, vannadan umuman suv ketmaydi. Hamma tomondan oqib ketyapti suv. Ozodlik manbalari namunali prezident uylarini qurish O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot vazirligi, Moliya vazirligi, Davlat arxitektura va qurilish qo'mitasi tomonidan tendersiz qishloq qurilish invest MCJ'siga yuklatilganini aniqladi. Bu yerda nochor ahvolda yashab kelayotgan aholiga davlat tomonidan uy-joy uchun kreditlar berilgan. Ularning aksari hashar yo'li bilan qurilgan. Bu mahallada yashovchi yana bir fuqaro Ozodlik bilan suhbatda ular vaziyati bo'yicha bir necha bor mahalliy blogerlar chiqish qilgani, ammo yuqorida ish bosti-bosti bo'lib ketayotganini so'zladi. Internetga biz haqimizda chiqayotgan hamma narsa haqiqat. Bizga yolg'on gapirish na hojat. Ishonsangiz, sovet davrida qurilgan uylar hech qachon yorilmagandi. Bu uylar bir yilda yorilib, bo'linib, dars ketib o'tiribdi. Televideniyadan kelib yolg'on gaplarni chiqaribdi. Jurnalistlar ham prezident maslahatchisiga bas kela olmayapti ekan. Sevimli MyFive kanalini chaqirdik, befoyda. Bizga hech kim yordam bermayapti. Biz O'zbekiston fuqarosimiz-ku. Bu tomondan banklar ko'z ochirgani qo'ymayapti. Qayerdan to'laymiz ishimiz bo'lmasa? O'sha kuni bizni suhbatga chaqirib, musiqa maktabida sudlab yuborishdi. Odamlar qo'rqib qolgan, hammaga bosim qilyapti. E'tiborli tomoni 2019-yilning yanvarida topshirilgan bu uylar shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan inspeksiya qilingan va obod qishloq dasturi doirasida amalga oshirilgan ishlarni ko'zdan kechirib ketgan. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.